بسم الله الرحمن الرحيم. İndi ki ayet götürəmiz. Qul law antum tamlikuna khazaina rahmeti rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Ayting, agar sizlar Robbimning rahmat xazinalariga molik bo'lsanglar ham, unda albatta infoqdan qo'rqib ushlab olardinglar. Inson o'zi o'ta qattiqda deydi. Bu oyatda qul deb boshlanyapti gap. Ayting degani. Demak, nimagadir javob berilyapti bu yerda. Nimaga javob berilyapti bu? 90-91 oyatlarda kofirlar yerdan buloqlar otiltirib chiqarishdi. Yoki seni bir xurmazorlaring bo'lsin, uzumzorlaring bo'lsin, ortlaridan, oslaridan anhorlar oqizvor deb har xil narsalar talab qilishdi-ku. Tabiiyki, ularga bu talablariga javob qilinmadi. Na ularga, na payg'ambarimizga aytgan narsalari berilmadi. Bog'roqlar, buloqlar ya'ni. O'shanda ular buni sababini bizdan qizg'andi deb o'ylash mumkin. Bermadi shunchun. Muhammad robbisi Muhammaddan ham qizg'andi o'sha bog'roqlarini, nauzubillah. Bizdan ham qizg'andi o'sha buloqlarni deb o'ylashlari mumkin. Ana o'sha savollariga javob berilyapti bu yerda. Ayting, Alloh qizg'anmaydi. Sizlar qizg'anchiqsizlar. Agar sizlarga Robbimning rahmat xazinalari berilsa ham infoqdan qo'rqib qizg'anchiqlik qilib ushlab olgan bo'lardinglar. Inson o'zi shunaqangi qizg'anchiq. Alloh emas deyapti. Alloh bermagani sizlarga mi, payg'ambarimizga mi? Allohning qizg'anchiqligidan emas. Yahudlarga o'xshab fikrlamanglar. Alloh kambag'al, biz boymiz. Alloh qizg'anchiq, biz sahiymiz, nauzubillah. Alloh bermayotgani qizg'anchiqligidan emas. U haq iymonni istaganidan. Aytdik-ku, seni nima? Aytganingni qilib berilsagina iymon keltirsang, sen Allohga emas, nafsingga sig'inyapsan ekan. Alloh shuning haqiqatini ko'rishni istaydi. Sen nafsingga sig'inib iymon yo'liga kiribsanmi? Allohga sig'inib iymon yo'liga kiribsanmi? Shuning uchun bermaydi. Alloh qizg'anchiqmasligini dalili sen so'ragan narsalardan zo'rini butun dunyoda asli berib qo'ygan-ku, bog'roqlar, jannat makon o'lkalarni kofirlarga ham berib qo'ygan-ku. Ana shu masalaga bog'lanyapti oyat. Shuning uchun qul ayting o'shalarga deyilyapti. Sizdan bog'roqlar so'raganlar, quduqlar, anhorlar so'raganlarga. Birinchi bog'liq mana shu. Ikkinchi bog'liqlik. Ularda yuqorida kufrni gapirildi-ku, o'ta ketgan kofir dedik. Kufr degan. Kufr buxul bilan, baxillik bilan bog'liqligi bor ekan. Sahiylikda iymon bilan bog'liqligi bor. Chunki baxillik ichtorlik. Baxil odam ichtor bo'ladi. Natijada ichtorligidan aqli ham, tasavvuri ham tor bo'ladi. Miyasi qisilgan deymiz-ku, ana shu baxillikdan bo'ladi ko'pincha. Kofirlar ham shunaqa ichtor, miyasi tor bilamiz. Ana shuning uchun baxillik bilan kufr bir-biriga bog'liq narsa. Baxillik kufrni elchisi. Sahiylik iymonni elchisi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayyudain adwa min al-bukhl. Baxillikdan da yomon qanday dard bor deganlar. U kufrni elchisi. Qancha odam baxil bo'lsa, shuncha aqli ichtor bo'ladi deyapman. Qancha ichtor bo'lsa, shuncha aqli tor bo'ladi. Qancha aqli tor bo'lsa, shuncha kofir bo'lib ketadi keyin. Qancha sahiy bo'lsa, shuncha uni ichi keng bo'ladi, bag'ri keng. Qancha bag'ri keng bo'lsa, shuncha aqli keng bo'ladi. Qancha aqli keng, tasavvuri keng bo'lsa, shunchalik iymoni kengayadi keyin. Ana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahiy bilan baxilni misolini hadisda bir temir savut kiyib olgan odamlarni misoliga o'xshatganlar. Sahiy sahiylik qilgan sari savutni tugunlari yechilib-yechilib ketaveradi deganlar. Bag'ri dil ochilib ketaveradi. Baxil baxillik qilgan sari uni halqalari bir-biriga bog'lanaveradi, ichi torayib ketaveradi deganlar. Natijada odam kofir bo'ladi oxiri. Chunki Alloh Qur'onda iymon bilan kufrni ichtorlik bilan ichkinglikka o'xshatgan. Masalan, afaman sharahallohu sadrohu lilislam deydi qarang. Islomga Alloh ko'nglini ochgan kishi bilan Alloh uni ko'nglini tor qilgan odam barobar bo'ladimi deydi. Mayuridilla ayyadahu yashrah sadrohu lilislam. Kimni Alloh hidoyat qilishni istasa, islomga ko'nglini ochib qo'yadi. Va mayurid ayyuzillahu. Kimni adashtirishni istasachi, yaj'al sadrohu dayiqan harajan ka'annam yas'adu fis-sama. Uni ko'nglini tor, tang qilib qo'yadi, osmonga ko'tarilib ketayotgandek. Ko'ryapsizmi? Kufrni alomati nima ekan? Ichtorlik. Hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam baxilni alomati nima deyaptilar? Ichtor deyaptilar. Ana shuning uchun demoqchimanki, yuqorida 99-chi oyatda kufr gapirilgach, endi uning sabab aytilinyapti, u baxillik ekan. Mana 100-chi oyatda shu kelyapti. Shuning uchun aytamiz, mu'min odam, qancha iymoningiz kuchayishini istasangiz, shuncha sahiy bo'ling. Talib ilm. Qancha aqlingiz, tasavvuringiz, tafakkur, tadabburingiz ochilishini istasangiz, shuncha sadaqa qiling. Sadaqa qilish sahiylik boylarga emas faqat. Ba'zi talabalar shunaqada, boylar sadaqa qilish kerak talabalarga deydi, u o'zi hech ham sadaqa qilmaydi. Bir tig'ir nonni ham, boshqasini ham
o'sha o'z bilan birga yashayotgan birodarlar, talib ilmlar, sheriklaridan qizg'an o'tirardi. Unaqa odamga ilm yo'qmaydi. Bag'ri keng bo'lish kerak. Endi oyatning tafsilotiga kirishamiz. Aytadiki, "Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati robbi la amsak idhan la amsaktum khashyatal infaq va kana al insanu qatura." Ayting, agar sizlar Robbimning rahmat xazinalariga molik bo'lsanglar, deyapti. Rahmat xazinalari nima? Alloh dunyoda bergan har qanday narsa, moddiymi, ma'naviymi, rizqmi, ya'ni ilmmi, hammasi asli uni xazinasi Allohning huzurida. Hozirgi zamon tilida aytsak, uni bazasi, ombori. Undan insonlarga Alloh o'zining hikmati taqozo qilganiga qarab tushirib turadi. Qur'onda aytadi: "Va in min shay'in illa indana khaza'inu va ma nunziluhu illa biqadrin ma'lum." Bizda nimaiki narsa bo'lsin, albatta uning xazinalari bor, uni faqat ma'lum miqdorda tushirib turamiz deydi. Endi Alloh aytayaptiki kofirlarga, tasavvur qilinglar, agar o'sha Robbimning rahmatini xazinalari sizlar qo'lingizda bo'lsa, u bilamizki bitmas, tugallanmas narsalar. Ana shunda ham sizlar infoqdan qo'rqib, ya'ni ishlatib yuborib kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib, ana shuni ushlab olgan bo'lar deylar deyapti. Inson o'ta ham qizg'anchiq deyapti. Bunga o'xshagan oyatlar Sot surasining 9-oyatida ham o'tdik. Am indahum khaza'inu rahmati robbik al-azizil wahhab yoki aziz wahhab robbingning xazinalari, rahmat xazinalari ulardami? Bu nima o'rinda kelgan? Payg'ambarlik nimaga bu odamga kelibdi? Nimaga bizga kelmayapti deyshgan kofirlar. Bilamizki, payg'ambarlik ham uning xazinasi Robbimizning huzurida. Uni xohlaganiga tushiradi. Shunga Alloh aytgan, nima sendami payg'ambarlikni xazinasi kimga jo'natish tal qilasan? Alloh bir payg'ambarlarni jo'natibdi, yaxshi. Agar o'sha payg'ambarlik xazinasi seni qo'lingda bo'lsa, bitta payg'ambarni jo'natmasding ehtimol. Odam qizg'anchiq, hamma narsa qizg'anchiq. Hatto ilmda ham qizg'anchiqligini ko'rasiz. Qancha odamlarga Alloh yo'q joydan ilm beradi, u qizg'anadi. Yo'q joydan mol beradi, qizg'anadi. Yo'q joydan farzand beradi, farzanddan Allohdan qizg'anadi. Inson hamma narsada qizg'anchiq. Shuningdek yana Hud surasining 37-oyatida kelgan Am indahum khaza'in robbik am humul musaytirun. Yani, Tur surasining demoqchi edim. Tur surasining 37-oyatida. Yoki Robbingizning xazinalari ulardami? Yoki ular xo'jayinmi degan. Bu ham xuddi shunday payg'ambarlik nimaga unga kelmay senga keldi yoki menga kelmay senga keldi degan gaplariga raddiy bo'lib tushgan. Shunga binoan aytmoqchimizki, mana bu 100-chi oyat kofirlarning haligi gaplariga javob bo'lyapti. Osmondan har birtamizga bittadan kitob tushur, Allohni olib kel, farishtalarni olib kel deyishdi-ku 93-chi oyatda. Ana shunga javob bo'lyapti. Alloh ham menga bitta kitob tushiribdi. Agar o'sha kitob xazinalari sizlarning qo'lingizda bo'lsa, o'sha bittani ham tushirmasdinglar sizlar. O'ta qizg'anchiqsizlar sizlar. Alloh bitta tushirganiga shukr qil. Va undan avval ham qancha payg'ambarlar jo'natgan kitoblar tushirgan-ku. Endi har bittanga bittadan berish kerakmi? Bunda Allohni bermagani uchun qizg'anchiq deb o'ylama. Agar senda bo'lsa, sen o'zing qizg'anchiqlik qilarding degan ma'no bor. Xuddi shunga o'xshash boshqa narsalarda ham Allohning xazinalari bor, rahmat xazinalari. Masalan, havo Allohning rahmat xazinalaridan. Suv Allohning rahmat xazinalaridan. Quyosh Allohning rahmat xazinalaridan. Alloh bularni birortasiga hisoblagich qo'yib qo'ymagan. Allohga chunki bu narsalar kerak emas-da. Faqat menga ibodat qilsang bo'ldi degan. Sizga Alloh osmondan tushayotgan ana shu yomg'irni gramlab o'lchab bermaydi. Havoni sizga kub metrlab o'lchab bermaydi. Suvni ham xuddi shunday. Ammo insonni qarasangiz, Alloh yaratgan suvga hisoblagich qo'yib qo'ygan. Biz bu yerda uni to'g'ri noto'g'riligini gapirmayapmiz. Umuman olganda inson qizg'anchiqligini aytyapmiz. Suv hisoblagichdan o'tadi hozir zamonaviy hayotimizda. Elektr toki hisoblagich o'rnatildi. Hisoblagichdan o'tadi. Gaz hisoblagichdan o'tadi. Shu havo qoldi hisoblagichdan o'tmayotgan. Alloh biladi hali shunday zamonlar kelib havoga ham hisoblagich o'rnatib qo'yishliklari mumkindir. Insonni ko'ryapsizmi? Hamma narsada qizg'anchiq. Allohning rahmat xazinalariga molik bo'lsa ham qizg'anchiq. O'shani ham ushlab qolaman deydi. Ha, Alloh shunday qilmadi-ku senga. Xazinalarini, rahmat xazinalarini ochib yubordi-ku. Keyin aytadiki, la amsaktum. Sizlar ushlab qolardinglar, xoshiyatal infaq, infoqdan qo'rqqandan deydi. Infoq degandan maqsad bu yerda uni nafaqa qilishdan qo'rqib, ya'ni kambag'allikdan qo'rqish, birovga berishdan qo'rqish kamayib qoladi. Demak, imsak qachon yomonlanar ekan? Agar kambag'allikdan yoki birovga berishdan qizg'anib imsak qilsa yomonlanar ekan. Imsak degani pulni ushlab o'tirish yoki boshqa narsa emas.
agar bunaqa maqsadlarda bo'lmasa, o'rniga berish uchun bo'lsa imsak yomonlanmaydi. Birovga tarbiya berish uchun bo'lsa imsak, ya'ni ushlab o'tirish yomonlanmaydi. Bunga bitta dalil Alloh o'z Qur'onda o'zining sifatida aytgan: "Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa?" Agar rizqni Alloh ushlab qo'ysa, kim sizlarga rizq bera oladi degan. Alloh o'zining sifatida ham keltiryapti imsakni, lekin Alloh qizg'angandan emas, tugab qolishdan qo'rqqandan emas, hikmatiga qarab ba'zan insonga tarbiya berish uchun imsak qiladi. Yomonlanayotgan imsak bo'lsa insondagi, u xoshiyatal infaq imsak qiladi. Ishlatib qo'yishdan qo'rqib, ya'ni. Ana shunga qarab insonni qizg'anchiq yoki o'rniga ishlatishlik uchun ushlayapti deb ajratilinadi. Maqsad imsakni o'zi yomon emas deydi. Xoshiyatal imsak, xoshiyatal infaq, ishlatib qo'yishdan qo'rqib imsak qilish mana shu yomonlanyapti. Keyin aytadiki, va kana al insanu qatura. Inson qatur deydi. Qatur o'zbek tilida ishlatamiz bu narsani biz. Masalan, bir maqollar bor. Qatra qatra yig'ilib daryo bo'lar deydi. Mana shu qatur so'zdan olingan qatra degan gap o'zbek tilidagi. Nima degani qatra? Tomchilash degani. Bir qatra deymiz masalan. Qachon bir narsa tomchilaydi, qatra qatra bo'lib? Agar uni bug'ib qo'ysangiz. Masalan, kranni og'zini bug'ib qo'ysangiz, shunda tomchilab turadi, sharillab oqmaydi. Aslida arab tilida qatara degan ana shu bir narsani bug'ish degani. Taziq degani. Bir narsa bo'lgandan keyin shunaqa qatra qatra bo'ladi. Shuning uchun ham e'tibor bering, o'zimiz o'zbek tilida bir lug'at ishlatamiz. Bir narsani bo'shab qolgan bo'lsa qotirib qo'y deydi. Ba'zi shevlarda qatirib qo'y deb gapirishadi. Nima bo'lganda ham mana shu ikkalasi bitta gap. Qotirib qo'y, qatirib qo'y, qatra qatra degan narsalar bo'g'ish, qisish, keyin shuni ortidan kelib chiqayotgan tomchilash degani. Alloh insonni sifatlayaptiki, qarang, inson ana shunaqangi faqat bo'g'aman deydi. Qatiradi, hamma narsani qotiradi. Ya'ni bermaydi iloji boricha o'zimga qolsa deydi. Munosadan faqat mu'minlar mustasno shuni bilan. Alloh aytadi: "Innal insana xuliqa halu'a idza massahu sharru jazua va idza massahu alkhayru manua illa almusallin." Ma'arij surasida keladi. Inson o'ta shoshqaloq yaratilgan. Unga yomonlik yetsa besabr, yaxshilik yetsa manu, ya'ni qizg'anchiqlik qilib ana shu qatirib ushlab oladi. Illo musallin bundan mustasno degan. Siz agar hargacha qatirayotgan bo'lsangiz hamma joyga, ahli oilaga nafaqanimi, birodarlaringizga sadaqa xayr ihsonnimi, qatira qatira qilib qatiraversangiz bilingki insonsiz hali. Biz doim aytamiz, Qur'onda inson zot yomonlangan. Mana bu yerda hozir insonni mana qator deyapti, ana shu qatiradi faqat deyapti. Bundan kim mustasno bo'lar ekan? Illo musallin, namozxon mu'minlar mustasno bo'lar ekan. Namozxonligingiz haqiqiy ma'noda bo'lganligi miqdoricha siz qatirishligingiz ochilib boradi. Bu bilan aytdik, nimangiz ochiladi? Iymoningiz ochilib boradi. Chunki yuqorida tushuntirdim, baxillik bilan kufr qanaqa bog'liq, saxiylik bilan iymon qanaqa bog'liq. Bu ochilish va yopilishingiz faqat molda emas, shuni biling, ilmda ham. Ilmda ham qancha qizg'anchiq bo'lsangiz, birovga o'rgatgisi kelmasa, o'ziga hurmat talab bo'lsangiz yoki pul qo'yib shart qilib ilm bersangiz, shuncha Alloh sizga ham qotirib qo'yadi, qotirganingiz sari. Qancha ilmda ochilsangiz, odamlarga beminnat ilm tarqatsangiz, ular sizga biroq rahmat demasa ham, keyin bo'lsa sizni qarg'ab o'tirsa ham, so'ksa ham ilm tarqataversangiz, birovdan ilm tarqatganligingizga pul so'ramasangiz, Alloh sizga shuncha ochaveradi. Qotirganga qotiradi ilm eshiklarini, rahmat xazinalarini, ochganga ochaveradi. Ana shuning uchun qatur, qatra-qatra tomir beradigan bo'lmang. Sharillatib quyib beradigan bo'ling. Moldimi, ilmdimi? Alloh sizga ham sharillatib ochaveradi. Ana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "La tuki fi kullahi alayk." Erishdi og'zini boylama, Alloh senga ham boylaydi deganlar. Ya'ni qancha bug'sang, seni ham Alloh shuncha bug'adi deganlar.